Xo'p, assalomu alaykum hammaga. Bu yoqda mana Hojiboy Tojiboyevni eng birinchi o'xshagan shogirdlari. Xo'p, hazil hazil, mana духовка tayyor. Духовка mana нержавейка li, mana 400 gradusgacha, 400 gradusgacha bu. Mana 220 ga ishlaydi. Mana ikkitaligi. Olot somsa pishiradi va eng injiq shirinliklarga ham pishirishga bo'ladi. Ichlari qalin, hamma narsasi, mana termostatlari. Mana eng главный si, mana bu 400 gradusgacha. Mana 400 gradusgacha. Xo'p, hozir yana bitta tomoni. Mana bunda, mana tepasida to'rttadan тен i bor. To'rttadan, pastida to'rtta, tepasida to'rtta. Mana shunaqangi. Mana list tagida ham to'rtta тен i bor. Listlari, ichlari qalin. Uni kabellari ham qalin, 220 ga ishlaydi. 220 ga общий 6,5 kilovat. Olot somsagacha.